O'ylamaysan sen nahotni kechdi deb dilidan. Kapalak ham kelib qol so'raydi ko'ngilidan. Sitamlar etsang hamki umidlar olmadi. Bir tutam cho'g' islayman muhabbatning gulidan. Qandoq ajratay sendan ko'ksimdagi boshimni? Daryo qilib oqizding ko'zimda yoshimni. Ko'z yoshimga yuvilib taqdir deyman mavona. Dilim og'ritib teraman boshimdagi toshimni. Bevafo, bevafo. Jahongirga o'xshab ketyapti. Да. Dertlerim yengemem bevafo, bevafo, bevafo. Men nechun sevaman? Umr degan to'xtamas, gumon kelgandan bilan. Turmush g'ori yorishar, mehr degan shamg'alam. Qancha istasang shuncha baxtli bo'lsin sevgilim. Baxting nahot bir На Jahongirov. Ko'ngildagi kam bilan. Да, один в один. Sen nahot Shunaqa maslahatlashishni boshladilar. Kapalak ham kelib qol so'raydi ko'ngilidan. Sitamlar etsang hamki umidlar olmadi. Bir tutam cho'g' o'zlayman muhabbat. Jahongirga o'xshatyapman. Vaqt kam qolyapti. Xo'sh, xo'sh, Shohruxxon. Bevafo. Dertlerim yengemem bevafo, bevafo, bevafo. Yeah. Men nechun sevaman bevafo? Bor. Nasiba Abdullayeva, tabriklayman, oxirgi soniyada. Yo'q. Bilmadim, mani bosganimga qayrildimi yo qayriladigan payti bo'ldimi? Tanladim degan so'z yozilgan. Tanladingiz demak. Jahongir Otajonovmi, yo'qmi, shuni ko'raman deb ham bosdimda. Ha, yaxshi, yaxshi.